Assalomu alaykum jigarlar. Shofirkorlik furachi akalarimiz bormi? Bu videomizni shofirkorlik furachi akalarimizga jo'natib qo'yasizlar. Shofirkon avtodetalning studiyasida mana bugun biz ikkita fura mashinasini olib qolganmiz. Bunda qilib o'tadigan ishlarni sizlarga birma-bir aytib o'tmoqchiman. Birinchi fura mashinamizga qilinadigan ishlar mana bu nakleykalarni shilib, 3 etapli polirovka ishi bo'ladi, xudo xolasa. Undan keyin qilinadigan ishlari ximichiska ishi bo'ladi bu fura mashinamizda. İnşallah ximichiska ishi tugatilgandan keyin sizlarga chiroyli video obzor qo'yib o'taman. Nasib bo'lsa bu fura mashinamizda ham xuddi shunaqa ishlar bo'ladi. İnşallah ikkita mashinamiz ideal ahvolda chiqarib egalariga eson-omon topshiramiz. Umidjon Quvondoq akaga ayting, pullarni bankka qo'ymasdan kelib furalarni ximichiska qilib kelsinlar. Shofirkon avtodetalning hamisha sizlar uchun xizmatda.